Barcha-barchaga salomatlar. Sizni Sarvar va yangi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda biza sizlarga avtomat qo'shib, ya'ni nima deydi? Avtomat qo'shiq o'ynayapsizlarmi Minecraftga? Shundan sizlarga eng zo'rini tavsiya qilamiz. Albatta, layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va shunda tez-tez videolar chiqib boradi. Shuning uchun tezroq videoga obuna bo'ling. Hali bu kanal sotilmaydi, do'stlar. Va qani bo'lmasam videomizga ketdik. Xo'sh, birinchi o'rin. Xo'sh, birinchi o'rinda biz Play Marketga kiramiz va keyin yozuvga kiramiz. Va keyin Minecraft deb yozamiz va keyin, do'stlar, mana chiqib keladi. Mana buni ham o'tirib qo'yinglar. Mana shuni birinchi o'rinda o'tirishimiz kerak bo'ladi va buni o'tirib qo'yinglar va ana endi esa buni o'tirib qo'yishimga kerak bo'ladi. Va keyin, do'stlar, mana buni ham o'tirishingiz kerak. Va men nechta o'tirishni o'zim ham bilmayman, shuning uchun o'tiravering. Men aytganlarimni ochiq. Xo'sh, qaysi biriga qilsak bo'ladi? Avtomatlar hozirchalikka mana buni ham o'tirib qo'ysanglar bo'ladi. Mana shuni ham o'tirib qo'ysanglar bo'ladi. Xullas, keyin mana shuni o'tirasizlar. Va keyin qaysi biri o'tganini hisoblab olasizlar. Va birinchi mana bu o'tibdi. Mayli, buni ko'ra olamiz. Bu qanday ekan o'zi? Men hayron bo'libman. Sizlarda mana bunaqa paydo bo'lsa, bosib ko'rasizlar. Bu o'zi O'zbekiston. Nima bu o'zi O'zbekiston? Ay, yo'q ekan, mayli. Xohlagan davlatlarni bosasizlar. Mana shundan tanlayman. Bunga baribir men tushunaman. Va shunga ko'rmoqchi bo'lsanglar, videomizga like bosib qo'yinglar. Qurol modi, ya'ni qurol modni shu yerdan ko'rib olamiz. Ehtimolda qurol desam chiqmayapti. Nima desa chiqadi ekan? Qurol desa qanaqa qilib chiqadi ekan? Oh, mana do'stlar, biz topdik. Yana do'stlar, sizlar mana buni yozib oling, bo'lmasa siz ulgura olmay qolasiz mana. Mana shularni yozib oling. Mana. N. S R S shunaqami, do'stlar? Sizlarga shuni o'qib beryapman. Shuning uchun ko'pni qo'y. Yana V A, yo'q. V A R F A R E U P 1.0.9. Mana shuni ustiga bitta bosasizlar. Shuni mana shuni ustiga bitta bosasizlar va keyin sizlarda reklamacha paydo bo'ladi. Keyin X'ni bosib chiqib ketaverasizlar. Xo'sh, keyin bunaqa. Qistan! Sanatlar. Do'stim, e'tibor bermanglar, bu ukam. Ya'ni avval kanali bor edi, lekin uni kanali yo'q bo'lib ketgan. Lekin shunga mayli, mana shuni bosasizlar. Gap cho'zmaymiz. Yo, do'stlar, manimcha bu yolg'on. Bu qilyapti bular. Ha, bu qanaqa mod? Ne? Oh, what the fuck? Menda shunaqa mod bo'lganda, lekin hozir yo'qda. Hali videoni tezroq o'tib turishga qaror qilaman. Xo'sh, ana bo'ldi, do'stlar. Va nihoyat tugadi. Va sizlarda mana bunaqa bo'ladi. Скачать qilib bo'lgandan keyin buni ustiga bosasizlar. Boyagi bosgan narsalarni mana shu rangga, yashil rang. Shunaqa, mana shu. Mana shu. Va keyin ustiga bosganlardan keyin Minecraftga olg'a rostdan ham Minecraftga olg'a shu. Do'stlar, avvalgi qismni o'ynamoqchi edik. Lekin sizga ko'rsatmoqchi edim buni, xolos. Qanday? Bo'ldi. Kamera degan qani? Ha, mana bu qo'rqib yubordim. Qani, qayerda turibdi ekan? Keyin play ustiga bosing. Keyin X turgan ukam, sani avval kanaling bor edi, shu kanaling yodingda emasmi? Ey, esingda emasmi? Deb qo'yishim avval sizlarga o'rgatgan edim o'tgan safar deyishim. Xo'sh, manimcha bu gapni cho'zib yozibman man deyishim, yana cho'zib yubordim. Mayli, yurmoqchimiz. Xo'sh, mana buni ustiga bosamiz. Keyin u kirib ketadi va videoni tezlashtirib Yana o'zi to'g'ramiz. Qo'yib. Xo'sh, shu. Negerlar. Hali bo'lmanglarmi, neglar? Mana do'stlar. O'ynagancha. Amma zombi moddima qo'yib ko'ruvdim. Judayam uvilab yubordim. Rostdan. Qani? Qani endi? Yo'qsa lekin kallasi yo'raman. Yo'q ekan-ku. Ket yuqa. Ket. Yuqa. Nima deyapsan? Nimada bo'qingni tiqaman, bo'qing. Ey, ey, ey. Bo'qingni tiqiraman, tunni sikima. Mana buni qaranglar bo'ldilar. Qurol yo'q. Mayli do'stlar, keyingi qismda sizlarga o'zim, ya'ni o'zim sizlarga qurol yechishni o'rgataman. Albatta shu videoga 1000 ta layk bo'lsa yoki bir zumda chiqarib yuboraman. Shuning uchun videoga layk bosing. Yangi videolarda ko'rishguncha.